Agarda biz bo'rilar filmini suratga olganimizda. Yo'qlaringni yo'qotmalaring. Nima sani? Ishonganingmi yo yastig'ingmi? Qanaqa yastiq? Qanaqa qaysi bir saytingda suyanchiq bo'ladi. Mana ssenariyda suyanchiq yozib qo'yganman. Ko'rga hassa qilib. Boshqa ta kamera batar, ta tepar odam va nima deyapsan? Kamera batar, suyanchiq. Sani ishonganingmi yo suyanchig'ingmi? Xullas, mani ismim Sherzod. Men Sherman. Sen kimsan? من baxtiyorman deysan. Esa men olarman aka. Tepanog'larga ko'rib qolyapman. Baxtiyorman boshqa boshqadan. Xullas, men ismim Sherzod. Men Sherman. Sen kimsan? Men baxtiyorman. Ismim baxtiyor. Ismim bo'l. Baxta. Men ismim Sherzod. Men Sherman. Sen kimsan? Men Sherman. Sen kimsan? Men ismim baxtiyor. Ben birovlarni o'ldirishni yoqtirmayman. Tupurmasdan gapir. Tupurmasdan gapir. Sanki. Mani ismim Baxtiyor. Aka, menga tuzroq rol berasiz, o'tira olamanmi? Sen bizni nima o'ylasan? Boraman ularni. Ey, bizni o'g'li, mani ismim Baxtiyor. Men birovlarni o'ldirishni yoqtirmayman. Va! Stop! Zot! Zot chiqdi. Sen nima olding, tibat? Mana o'ynayapti-yu. Jinno. Mani ismim Baxtiyor. Qodirjon, tushman. Kuyib bo'l, men kino olyapman. Sen olmaysan. Mazen joydamisan? Rol o'ynayapti mana ular kallang joydamisan? Sanlar bilan kino bo'l. Adam sanlar bilan bo'lsa ham katmay qaruvchi bo'ldi. Super kelin chash filmini olamanmi? Alo, Diana, xonamga kiring.